Assalomu alaykum, Instagram Chorva ham ishqibozlari. Bugun 18 aprel 2026 yil, haftaning shanba kuni, xudo xolasa biz ishdamiz. Silosimiz akalar, ma'lumotini berishimizdan oldin iltimos ekranga bir dona like, подписка urib qo'yinglar. Bir dona likelar bir necha insonlar ko'rishiga sababchi bo'lib qoladi, xudo xolasa akalar. Sizlardan bir dona like tekin-ku, jigar. Like bosib qo'ying, biz chiroyli qilib sizlarga ma'lumotlar beramiz. Eng arzon, eng sifatli, eng dolli siloslar bizda akalar. Like'ni bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddamiz akalar. Bu furamiz Navoiy Navbahorga ketyapti akalar. Silosimiz 20 kilogrammdan tortilgan, rosa ham dolli silosimiz akalar. 20 kilogramm 100, 20 kilogramm 50, 10, 20, 30, 40 gramm akalar. Sizlar faqatgina 20 kilogrammga to'laysizlar, xudo xolasa. Siloslarimiz zo'r, qoplari katta-katta gabaritli akalar. Silosimiz 18 kilogramm, 20 kilogrammni qoplayapmiz akalar, 20 kilogramm. Ba'zi bir qopda ko'rsalar, mashinada yarim holatda bo'ladi. Sizlar suviga to'lamaysizlar, faqatgina to'laqonli, chiroyli holatli silosga to'laysizlar akalar. Siloslarimiz adresi Andijon viloyati Shahrixon tumanida joylashgan akalar. Tonnamiz boranki bir 800 tondan nari berida silosimiz bor akalar. Behijolat ekranda turgan telefon raqamlariga bog'lanaverasizlar, chiroyli qilib ishlaringni bitirgizib beramiz. 20-18 kilogrammni qoplayapmiz, yana ham boshqa kilogrammli siloslar zarur bo'lsa, telefon qilaverasizlar, kelishib, el qatori narxdan ham ko'ra arzonroq qilib qilib beramiz akalar. Silosimiz holatini sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bir dona like, подписка bosib qo'yinglar. Sizlar uchun mehnatdamiz akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatib boring. 1250.